Loyob qishlog'i Dushanbedan shimoli-g'arbga tomon joylashgan. Tog'li bu qishloq aholisi asosan bog'dorchilik va chorvachilik bilan kun kechiradi. Ammo ishsizlik yoshlarni Rossiyaga ketishlariga majburlagan. Ularning orasida 25 yoshli Fariduni Shamsuddin ham bor edi. Fariduni hozirda Moskvadagi hujumni amalga oshirishda gumon qilingan 4 shaxsdan biri. Fariduni shu yerda tug'ilib o'sdi. 2 yil avval oila qurib, bir farzandli bo'ldi. Ham qishloqlarning aytishlaricha Rossiyaga o'tgan yil kuzida ketgandi. Men uning hamsoyalari bilan gaplashdim. Ularning hammasi Fariduni bu kabi hujumni amalga oshirib, shu qadar ko'p begunoh insonni o'ldirishiga qodir ekanligiga ishonmasliklarini aytishdi. Hujumning ertasiga Fariduni Shamsuddin, Dalerjon Mirzayev, Said Karam Rajab Alizoda va Muhammad Sobir Fayziyev kaltaklangan va yuzlari ko'kargan holda mahkamaga olib kelindi. Ularga nisbatan Krokus majmuasiga qilingan hujumda ayblovlar qo'yilib, may oyining 22-siga qadar hibs ostida qoldirish qarori chiqarildi. Hodisadan so'ng Tojikiston jahon matbuotida ko'p tilga olindi. Oxirgi 8 oy mobaynida Doishning Tojikistonlik a'zolari tomonidan Eronning Shiroz va Kerman shaharlarida, shuningdek Turkiyaning Istanbul shahridagi hujumlarda ham qo'llari borligi aytilgandi. Rusiya jamhur raisi Vladimir Putin bilan telefon orqali suhbatda Tojikiston jamhur raisi Imomali Rahmon Moskvadagi hujumni qattiq qoralab, terrorchilarning millati, vatani va e'tiqodi bo'lmasligini aytdi. Dushanbedagi Navro'z tantanasida janob Rahmon yana Moskvadagi hujumni tilga oldi. Moskva yaqinida ro'y bergan jirkanch va dahshatli hujum har birimiz uchun, ayniqsa ota-onalar uchun bolalarning ta'lim olishlariga jiddiy e'tibor qaratilishi kerakligi haqida ogohdir. Tojikiston Doishni 10 yilcha avval terrorchi tashkilotlar ro'yxatiga kiritgan. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, shu yillarda Suriya va Iroqdagi Doish saflariga 2000 dan ortiq tojikistonlik qo'shilgan. Ular orasida eng taniqlisi Tojikiston maxsus kuchlarining sobiq qo'mondoni Gulmurod Halimov edi. Lekin tahlilchilarga ko'ra, Doish asosan Rossiyadagi tojikistonlik muhojirlar orasidan a'zolarini yollaydi. Afsuski, bu holat qaysidir ma'noda dinning tojiklar o'zligida va qadriyatlarida tutgan yuqori o'rni va ularning ishonuvchanliklari bilan bog'liqdir. Ular go'yoki din nomidan aytilgan yoki dinni suiiste'mol qilib aytilgan narsalarga ishonib ketishadi. Moskvadagi hujumda aybdor ko'rilganlarga nisbatan mahkama qanday hukm chiqarmasin, hodisa tojikistonliklar va boshqa markaziy Osiyo xalqlari hayotiga salbiy ta'sir ko'rsatishi aniq. Chunki millionlab markaziy osiyoliklar oilalarini boqish uchun Rossiyaga ishga ketadilar. Shu kunlarda bu muhojir ishchilarning qo'lga olib so'roqqa tutishlar va hatto majburan mamlakatdan chiqarib yuborish hollari ko'paygan.